Salom qadrli dostlar, hozir ushbu videoda men sizlarga Tapjoy bergan goldlarni, ya'ni VPN orqali bergan goldlarni ko'rsatib bermoqchiman. Buning uchun mana men kiryapman. Status nagrada. Mana siz ko'rib turgan o'sha Koreyski Tapjoy. Menga 327 ta gold olindi, deyapti. Mana 327 ta gold ko'rishingiz mumkin. Endi 327 ta goldni men biroz oldin olganligim bois screenshot qilib qo'ydim, chunki video qilish xayolimda yo'q edi, lekin rejam bor edi sizlarga olinganligini ko'rsatib berish haqida. Ushbu telefonga begona bo'lgani uchun men galereyasini ham topa olmayapman. Hattoki ana ko'ryapsizki, tak mana tiniq qilamiz, 327 ta gold, mana kattaroq qilamiz, paluchina 327 ta gold. Barchaga omad, podpiska va like bosishni unutmang.